Berdim asta asta dedi, ko'ngling bo'lmasin xasta. Ana. Siz qayerga ketyapsiz? Uyga, namoshon boraman to'yga va tong otguncha olaman hoy hoyiga. Domatchani kiygizamiz boy boyiga. Yanga nima bo'libdilar? Qanday bo'libdilar yanga? Ey yanga tarang, qaysiga borishga garang. 30 yoshlik boshimga, yanga kelmas qoshimga. Yanganga shuncha cho'zalaganim bilan даже yostiq bermaydi boshimga. Hay bo'libdimi bir qo'l bir qo'l? Yo, bir qo'lga yaramayman. Siz bilan xudo qaramayman. Uyalganimdan so'ramayman. Girdini ham o'raman. Bu nimachi kuladi yana? A kuladi, zato bir nimani biladi. Gapga ma'nosi borda o'ylab ko'radi. Ha, amak, biz ketamiz. Mayli, sog' bo'ling. Chorboqqa. Biz ketamiz Chorboqqa. Ebe. Torting yaxshilab. Yondira olmaydi-ku. Yoshmi nima bu? Yondira olmaydi bu. Yosh. Hali uniki bebosh. Qo'yisini olib boshma bosh. Ana. Yondirib ketadi, o'tirsin rosi bosh. Ana. Bo'lmasa hozircha yosh bu. Satilchani olib ketyapsiz? Satilchani to'ldiraman. Ro'zg'or o'ylovni o'ldiraman. Zato qozonchaga pishirsak, bir nimani qoldiraman. Qo'shnimiz kelgan vaqtda yarimtani oldiraman. Zapiska tayyorligini bildiraman. Ana. Qarmog'iga ildiraman. Ana. Zapiska tayyor deyman, akama ayyor deyman, yarimta olib keldim, ukasi yoniga mayyor. Uramiz dorini, chirtamiz torini deyman, endi birgalikda aylanaylik restoran gulzorini deyman. Ana. Bad bo'ladi tantana. Faqat ishlari yozish. Yozarlar balanga, oldiradi alanga, shuncha yozgani bilan yolg'ondan bir choy puli bermaydi menga. Ana. Choy puli ber. Ismi bunlari bu kishida qayish ekan. Qayish bo'lsa muloyim. Zaten mana aytdim, izidan chopadi guloyim. Ana. O'pgan joyi doimo tilla bo'lsin iloyim. Ana bitta chaspon chiqqan bo'lsin bitta. Ana oling, ha. Sog'lik bo'lsin, sog'lik salomatlik bo'lsin, doimo savdoyingiz ochiq bo'lsin. Yurganingiz to'y bo'lsin. Rahmat. Ikki tashlik uy bo'lsin, dilbari hoy hoy bo'lsin. Rahmat. Salomat.